Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Aziz kanalimiz obunachilari. Bugungi videoni zudlik bilan boshlamoqchiman. Chunki bu ma'lumot shunchaki muhim emas, balki hayotiy ahamiyatga ega. Ayniqsa pensiyasi tirikchilik minimumidan past bo'lganlar uchun bu video aynan siz uchun. Men sizlarga hozirda ko'plab insonlarni qiynayotgan juda jiddiy bir muammo haqida gapirib bermoqchiman va bu muammoga qanday qilib oqilona yechim topish mumkinligini batafsil tushuntiraman. Agarda siz yoki yaqinlaringiz pensiya miqdoridan norozi bo'lsangiz yoki tirikchilik minimumidan past darajada pensiya olayotgan bo'lsangiz, videoni bir soniya ham o'tkazib yubormasdan diqqat bilan tinglashingizni so'rayman. Bu ma'lumot sizning moddiy ahvolingizni sezilarli darajada yaxshilashga yordam berishi mumkin. Hozirdayoq kanalimizga obuna bo'lishni va bu videoga like bosishni unutmang. Bu biz uchun katta motivatsiya va bu kabi muhim ma'lumotlarni kengroq auditoriyaga yetkazishga yordam beradi. Qadrli do'stlar, keling avval muammoning ildizini tushunib olaylik. Pensiya va ijtimoiy nafaqalarini hisoblash tizimida oxirgi yillarda sezilarli o'zgarishlar ro'y berdi. Ilgari ko'pchilik pensiyachilar uchun pensiya miqdori faqatgina ularning ish staji, o'rtacha oylik ish haqi va pensiyani hisoblash uchun belgilangan koeffitsiyentlarga asoslanib hisoblanardi. Bu tizim ko'pincha adolatli ko'rinardi, ammo ba'zi hollarda, ayniqsa past ish haqi bilan uzoq yillar ishlaganlar uchun olingan pensiya miqdori mamlakatda belgilangan tirikchilik minimumidan sezilarli darajada past bo'lib qolardi. Bu degani odamlar yillar davomida vijdonan mehnat qilishgan, ammo keksalikda minimal ehtiyojlarini qondirishga yetmaydigan darajada mablag' bilan yashashga majbur bo'lishgan. Pensiyaning umumiy miqdori odamning o'zini ta'minlashiga yetarli bo'lmay qolishi nafaqat moliyaviy muammo, balki ijtimoiy adolatsizlik hisoblanadi. Davlatimiz ijtimoiy himoyaning eng muhim yo'nalishlaridan biri sifatida har bir fuqaroning, ayniqsa keksa yoshdagi nogironligi bo'lgan shaxslarning minimal tirikchilik darajasini ta'minlashga intiladi. Bu tamoyil xalqaro huquqda ham, milliy qonunchiligimizda ham o'z aksini topgan. Ammo hozirda vaziyat tubdan o'zgardi. Davlatimiz tomonidan aholini ijtimoiy himoya qilish borasida qabul qilingan yangi qonun hujjatlari va prezidentimizning tegishli farmonlari tufayli har bir pensiyachining pensiyasi hech bo'lmaganda mamlakatda belgilangan tirikchilik minimumidan past bo'lmasligi kafolatlanmoqda. Bu degani, agar sizning pensiyangiz miqdori rasmiy ravishda belgilangan tirikchilik minimumidan kam bo'lsa, sizga davlat tomonidan qo'shimcha to'lov belgilanadi. Bu qo'shimcha to'lov shunchaki inoyat emas, balki har bir fuqaroning o'z konstitutsiyaviy huquqi doirasidagi kafolati hisoblanadi. Avvallari bu kabi mexanizmlar shunchaki mavjud emas edi yoki ular juda murakkab va keng tarqalmagan edi. Hozir esa bu tizim soddalashtirildi va kengaytirildi. Bu esa ko'proq odamlarga yordam berish imkonini yaratdi. Bu o'zgarish nafaqat qonunchilik darajasida amalga oshirilgan islohot, balki davlatning o'z fuqarolarga bo'lgan g'amxo'rligining yorqin namunasidir. Endilikda hech bir keksa fuqaro ochlik va qashshoqlik bilan kurashmasligi kerak. Chunki davlat ularning minimal hayotiy ehtiyojlarini ta'minlashga majburdir. Bu o'zgarish ijtimoiy adolat tamoyillarini mustahkamlashga qaratilgan muhim qadam bo'lib, har bir fuqaroning hayot sifatini yaxshilashga xizmat qiladi. Keling, endi eng muhim qismga o'tamiz. Bu qoidalar kimlarga taalluqli va kimlar bu imkoniyatdan foydalanishi mumkin? Birinchi navbatda bu ma'lumot pensiyasi tirikchilik minimumidan past bo'lgan barcha pensiyachilarga tegishli. Bunga yoshga doir pensiya oluvchilar, nogironlik pensiyasi oluvchilar va boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oluvchilar kiradi. Eng muhimi, bu yangilik kimningdir jismoniy holatiga, ish stajiga yoki pensiya turiga qarab cheklanmaydi. Har bir holatda faqat bir mezon muhim. Sizning oylik pensiya miqdoringiz belgilangan tirikchilik minimumidan pastmi yoki yo'qmi? Kim tashvishlanishi kerak? Agar sizning pensiya daftarchangizda yoki bank hisobingizga keladigan pul miqdori mamlakatimizda hukumat tomonidan belgilangan tirikchilik minimumidan past bo'lsa, siz albatta tashvishlanishingiz va choralar ko'rishingiz kerak. Masalan, tasavvur qilaylik, hozirda pensiyaning tirikchilik minimumi shartli ravishda 1.200 ming so'm etib belgilangan. Agar siz 1000 ming so'm pensiya olayotgan bo'lsangiz, demak siz tirikchilik minimumidan past miqdorda pensiya olayapsiz. Bu holatda sizga davlat tomonidan 200 ming so'm miqdorida qo'shimcha to'lov avtomatik ravishda yoki arizangizga asosan qo'shilishi kerak. Bu har bir oyda sizning moliyaviy ahvolingizni sezilarli darajada yaxshilaydigan mablag'dir.
Keling aniq misollar bilan ko'rib chiqaylik. Birinchi misol 72 yoshli Nafsa opa. Nafsa opa butun umri davomida paxtachilik xo'jaligida oddiy ishchi bo'lib ishlagan. Uning ish staji 40 yil. Ammo Sovet davrida u olgan ish haqi unchalik yuqori bo'lmagani sababli uning hozirgi pensiyasi 9100 so'mni tashkil qiladi. Aytaylik, mamlakatda pensiyachilar uchun tirikchilik minimumi 22 so'm etib belgilangan. Bu holatda Nafsa opaning pensiyasi tirikchilik minimumidan 2100 so'mga, 2200 esa mingga kam. Demak, Nafisa opaga oyga 2000 so'm miqdorida qo'shimcha to'lov pensiya jamg'armasi tomonidan avtomatik ravishda yoki arizasiga binoan to'lanishi shart. Bu miqdor Nafisa opaning kundalik xarajatlarini qoplashda, dori-darmonlar sotib olishda juda katta yordam bo'ladi. Ikkinchi misol 6 yoshli Nodir aka. Nodir aka og'ir kasallik tufayli nogironlik pensiyasi oladi. Uning pensiya miqdori 800 so'm. Nogironlik nafaqasi oladigan fuqarolar uchun ham tirikchilik minimumi shartli ravishda 1100 so'm qilib belgilangan. Demak, Nodir akaning pensiyasi tirikchilik minimumidan 400 so'mga, 800 past. Nodir akaga ham 400 so'm miqdorida qo'shimcha to'lovga kafolatlanadi. Bu pul uning nogironlik bilan bog'liq qo'shimcha ehtiyojlarini qondirishda, masalan, maxsus dori-darmonlar yoki reabilitatsiya vositalarini xarid qilishda juda muhim. Uchinchi misol 55 yoshli Gulnora opa. Gulnora opa bo'g'uvchisini yo'qotganlik pensiyasini oladi. Uning marhum turmush o'rtog'ining staji unchalik ko'p bo'lmagani sababli Gulnora opaning pensiyasi 1100 so'mni tashkil etadi. Agar tirikchilik minimumi yana 1200 so'm bo'lsa, Gulnora opaga 100 so'm, 1200 miqdorida qo'shimcha to'lov belgilanadi. Bu pul uning va uning qaramog'idagi farzandlarining minimal ehtiyojlarini qoplashga yordam beradi. Kim tashvishlanmasligi kerak? Agar sizning pensiya miqdoringiz hozirgi kunda belgilangan tirikchilik minimumiga teng yoki undan yuqori bo'lsa, sizga hech qanday qo'shimcha to'lov belgilanmaydi. Misol uchun, agar siz 1.300.000 so'm pensiya olayotgan bo'lsangiz, bu tirikchilik minimumidan 1.200.000 so'm yuqori, demak siz bu kategoriya ostiga tushmaysiz. Bundan tashqari, agar siz boshqa ijtimoiy nafaqalar oladigan bo'lsangiz, masalan, nogironlik nafaqasi, farzand parvarishi uchun nafaqa yoki moddiy yordam kabi va bu nafaqalar sizning umumiy daromadingizni tirikchilik minimumidan yuqoriga ko'tarsa, unda sizga qo'shimcha to'lov belgilanmasligi mumkin. Bu holatlarni aniqlashda sizning umumiy daromad manbalaringiz hisobga olinadi. Biroq bu ma'lumotni albatta pensiya jamg'armasidan aniqlash zarur, chunki ba'zi nafaqalar pensiya miqdoriga qo'shimcha tarzda berilishi va tirikchilik minimumini qoplashga xizmat qilishi mumkin. Bu holatlarni aniqlash uchun pensiya jamg'armasiga murojaat qilish juda muhimdir. Aziz do'stlar, endi ushbu masalaning yashirin jihatlari, istisnolari va ko'pincha e'tibordan chetda qoladigan nozik nuqtalar haqida gaplashamiz. Bu qism ayniqsa muhim, chunki u sizning shaxsiy holatingizga qarab huquqlaringizni to'liq tushunishingizga yordam beradi va kutilmagan to'siqlarga duch kelmaslik uchun tayyor turishingizni ta'minlaydi. Birinchidan, boshqa daromad manbalari. Ko'pchilikda savol tug'iladi. Agar pensiyachining pensiyasidan tashqari boshqa daromadi bo'lsa, masalan, u kichik bir ishda ishlab o'zgina maosh olsa yoki kvartirasini ijaraga berib daromad olsa, unda unga qo'shimcha to'lov belgilanadimi? Amaldagi qonunchilikka ko'ra, pensiya miqdorini tirikchilik minimumiga yetkazish uchun belgilangan qo'shimcha to'lovlarni hisoblashda pensiyachining boshqa daromad manbalari, jumladan ish haqi, ijara to'lovlari va boshqa moliyaviy tushumlar hisobga olinadi. Ya'ni pensiya jamg'armasi sizning umumiy daromadingizni, shu jumladan pensiyani va boshqa daromadlarni hisoblab chiqadi. Agar bu umumiy daromad tirikchilik minimumidan yuqori bo'lsa, sizga qo'shimcha to'lov belgilanmasligi mumkin. Misol uchun, agar sizning pensiyangiz 900.000 so'm bo'lsa, tirikchilik minimumi esa 1.200.000 so'm bo'lsa, sizga 300.000 so'm qo'shimcha to'lov kerak bo'ladi. Ammo agar siz qo'shimcha 400.000 so'm maosh oladigan bo'lsangiz, sizning umumiy daromadingiz 1.300.000 so'm, 900.000 datarsiz bo'ladi. Bu esa tirikchilik minimumidan yuqori. Bunday holatda qo'shimcha to'lov belgilanmaydi.
bu qoida ko'plab pensiyachilar uchun noqulay bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu jihatni albatta hisobga olish kerak. Ikkinchidan, oila tarkibi va qarindoshlarning daromadi. Bu juda muhim nuqta. Agar pensiyachi voyaga yetgan farzandlar yoki boshqa qarindoshlari bilan birga yashasa, ularning daromadlari pensiyachining tirikchilik minimumi to'lovini olish huquqiga ta'sir qiladimi? Umumiy qoida bo'yicha pensiyachining daromadlari baholanadi. Ammo agar pensiyachi alohida shaxs sifatida ro'yxatdan o'tgan bo'lsa va uning o'z daromadlari tirikchilik minimumidan past bo'lsa, u qo'shimcha to'lovga ega bo'lishi kerak. Biroq ba'zi ijtimoiy himoya dasturlari oilaning umumiy daromadini hisobga olishi mumkin. Shuning uchun pensiya jamg'armasiga murojaat qilayotganda oila tarkibi to'g'risidagi ma'lumotlarni taqdim etishingiz va bu savolni aniqlab olishingiz shart. Ba'zi hollarda agar sizning qaramog'ingizda oilaning voyaga yetmagan a'zolari bo'lsa, bu ham sizning foydangizga hal bo'lishi mumkin. Ya'ni sizning yashash sharoitingiz va oilangizdagi ijtimoiy vaziyat ham ba'zi to'lovlarni belgilashda muhim ahamiyat kasb etishi mumkin. Uchinchidan, boshqa imtiyozlar va subsidiyalar. Pensiyachi uy-joy subsidiya, kommunal xizmatlar uchun kompensatsiya yoki boshqa turdagi ijtimoiy yordam oladigan bo'lsa, bu uning qo'shimcha to'lov olish huquqiga ta'sir qiladimi? Odatda bunday imtiyozlar va subsidiyalar pensiya miqdorini tirikchilik minimumiga yetkazish uchun belgilangan qo'shimcha to'lovlarga ta'sir qilmaydi. Chunki ular bevosita daromad hisoblanmaydi. Ular ma'lum bir ehtiyojlarni qoplashga qaratilgan maqsadli yordamdir. Ammo har bir holatni aniqlashtirish uchun pensiya jamg'armasi mutaxassislari bilan maslahatlashish tavsiya etiladi. Ba'zi imtiyozlar pensiya miqdoriga kirmaydi, lekin ular sizning moliyaviy yukingizni kamaytiradi va shu sababli ba'zi hollarda bu qo'shimcha to'lovlarni olish huquqiga ta'sir qilishi mumkin. To'rtinchidan, yashash joyi talablari. Pensiyachi doimiy ro'yxatdan o'tgan manzilda yashashi shartmi? Umuman olganda, pensiya va unga bog'liq barcha to'lovlar fuqaroning doimiy yashash joyi, ro'yxatdan o'tgan manzili bo'yicha pensiya jamg'armasi bo'limi tomonidan amalga oshiriladi. Agar siz boshqa joyda vaqtincha yashayotgan bo'lsangiz ham, sizning doimiy ro'yxatdan o'tgan joyingiz bo'yicha pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. Bu tartibni tushunish va qilishingiz kerak bo'ladi. Byurokratik kechikishlarni oldini olishga yordam beradi. 5-dan, ariza berish jarayoni va ehtimoliy kechikishlar. Qo'shimcha to'lovlar avtomatik tarzda belgilanadimi yoki pensiyachining o'zi murojaat qilishi shartmi? Ko'pgina hollarda tizim avtomatlashtirilgan bo'lib, agar pensiya miqdori tirikchilik minimumidan past bo'lsa, qo'shimcha to'lov avtomatik ravishda hisoblanishi kerak. Biroq amaliyotda har doim ham shunday bo'lavermaydi. Ma'lumotlar bazasidagi xatolar, tizimdagi uzilishlar yoki boshqa sabablarga ko'ra avtomatik hisoblash jarayoni kechikishi yoki umuman ishlamasligi mumkin. Shuning uchun agar sizning pensiyangiz tirikchilik minimidan pastligini aniqlasangiz, pensiya jamg'armasiga shaxsan murojaat qilib, holatni aniqlashtirishingiz juda muhimdir. Bu sizning huquqlaringizni himoya qilishning eng samarali yo'li. Arizalar ko'rib chiqilishida ma'lum muddatlar belgilangan, ammo bu muddatlar ba'zida cho'zilishi mumkin. Sabrli bo'ling, lekin huquqlaringizni talab qilishda qat'iy turing. 6-dan, umumiy xatolar va yashirin qoidalar. Ko'pchilik pensiyachilar pensiya jamg'armasiga borishdan cho'chiydi yoki buni keraksiz deb biladi. Bu eng katta xatolardan biridir. Ba'zi pensiya jamg'armasi xodimlari barcha qoidalardan to'liq xabardor bo'lmasligi yoki ma'lumotni noto'g'ri tushuntirishi mumkin. Shuning uchun har doim qonun hujjatlarining rasmiy manbalariga tayanish va o'zingizning huquqlaringizni bilish muhimdir. Masalan, ba'zi hollarda pensiya jamg'armasi xodimlari sizdan keraksiz hujjatlarni talab qilishi mumkin. Faqatgina qonunda ko'rsatilgan hujjatlarni taqdim etishga rozi bo'ling. Agar sizda shubha tug'ilsa, yuqori turuvchi organlarga yoki ijtimoiy himoya agentligiga murojaat qiling. Yodingizda tuting, bu qo'shimcha to'lovlar shunchaki hadya emas, balki sizning qonuniy huquqingizdir. Siz bu pulni talab qilishga haqlisiz va bu harakatlaringiz hech qanday uyat yoki noqulaylik tug'dirmasligi kerak. Davlat ijtimoiy adolatni ta'minlashga intiladi va sizga bu imkoniyatdan foydalanishga yordam berish majburiyatini oladi. Endi esa eng muhim qismga, ya'ni aniq qadamlar va amaliy tavsiyalarga o'tamiz. Bu bosqichda men sizga qayerga borish kerakligini, qanday hujjatlar to'plashni va qanday ariza yozishni bosqichma-bosqich tushuntiraman. Har bir qadamni diqqat bilan o'rganing va ularga amal qiling. Birinchi qadam, pensiya miqdoringizni va tirikchilik minimumini tekshiring.
Joriy pensiya miqdoringizni aniqlash uchun, joriy pensiya miqdoringizni aniqlash uchun pensiya daftarchangizni bank hisobingizdan ko'chirmani yoki pensiya jamg'armasidan ma'lumotnomani oling. Bankomatdan so'nggi pensiya miqdoringizni tekshirishingiz mumkin. Agar siz elektron xizmatlardan foydalana olsangiz, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali mybank.gov.uz orqali pensiya miqdoringiz haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Joriy tirikchilik minimum miqdorini aniqlash uchun O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi veb-saytiga yoki pensiya jamg'armasi rasmiy veb-saytiga tashrif buyuring. Shuningdek, OAV gazeta, televideniya orqali e'lon qilinadigan rasmiy ma'lumotlarga quloq soling. Ko'pincha bu ma'lumotlar oylik yangiliklarda ham e'lon qilinadi. Misol uchun, fuqarolar uchun pensiyaning tirikchilik minimumi joriy yil oy uchun raqam so'm etib belgilandi degan xabarlarni izlang. Ikkinchi qadam, agar pensiyangiz tirikchilik minimumidan past bo'lsa, harakat qiling. Qayerga borish kerak? Eng avvalo o'zingizning doimiy yashash joyingizdagi O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi budjetdan tashqari pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qiling. Agar qonuniy huquqlaringizni himoya qilishda qiyinchiliklarga duch kelsangiz, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Ijtimoiy himoya agentligining hududiy bo'limlariga yoki call center raqamlariga murojaat qiling. Murojaat qilish usuli: siz shaxsan borishingiz yoki ishonchnoma asosida vakilingizni yuborishingiz mumkin. Ba'zi hududlarda onlayn murojaat qilish imkoniyatlari ham mavjud bo'lishi mumkin. Ammo eng samarali yo'li shaxsan borib, arizangizni ro'yxatdan o'tkazishdir. 3-qadam, hujjatlar to'plamini tayyorlang. Odatda quyidagi hujjatlar talab qilinadi: pasportingiz asl nusxasi va nusxasi, pensiya guvohnomasi asl nusxasi va nusxasi, pensiya miqdori haqidagi ma'lumotnoma agar mavjud bo'lsa, bankdan yoki pensiya jamg'armasidan olingan. Arizangiz pensiya jamg'armasi bo'limida tayyor blanka beriladi yoki siz o'zingiz yozishingiz mumkin. Bank hisob raqamingiz, karta raqami yoki omonat daftarchasi rekvizitlari, qo'shimcha to'lovni o'tkazish uchun. Oilaning tarkibi to'g'risida ma'lumotnoma mahalla fuqarolar yig'inidan olishingiz mumkin. Agar bu ma'lumotni talab qilishsa, daromadlar to'g'risida ma'lumotnoma, agar sizda pensiyadan tashqari boshqa daromad manbalari bo'lsa, masalan, ish haqi, buni ham taqdim etishingiz so'ralishi mumkin. Agar daromadingiz bo'lmasa, bu haqda arizangizda ko'rsating. 4-qadam, arizani to'g'ri yozish. Arizaning umumiy tuzilishi quyidagicha bo'lishi mumkin. Yuqori o'ng burchakda O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi budjetdan tashqari pensiya jamg'armasining tuman, shahar bo'limi boshlig'iga. Kimdan? Familiyangiz, ismingiz, otangizning ismi, pasport seriyasi va raqami, yashash manzilingiz viloyat, shahar, tuman, ko'cha, uy raqami. Markazda ariza. Asosiy matn. Men, familiyangiz, ismingiz, otangizning ismi, tug'ilgan yilingiz, yilda tug'ilganman. Pensiya guvohnomasi raqamli pensiya guvohnomasi egasiman. Hozirgi kunda men pensiya miqdori, so'm miqdorida pensiya olaman. O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga muvofiq pensiyaning tirikchilik minimumi, joriy tirikchilik minimumi miqdori so'mni tashkil etadi. Mening pensiyam ushbu minimal ko'rsatkichdan past bo'lganligi sababli pensiyamni tirikchilik minimumiga qadar belgilashingizni so'rayman. Boshqa daromad manbalari mavjud bo'lsa ko'rsating. Masalan, yo'q yoki qisqa muddatli ishdan summa so'm. Ushbu qo'shimcha to'lovni mening bank kartasi raqami yoki hisob raqami raqamli bank hisobimga o'tkazishingizni so'rayman. Oxirida sana, kun, oy, yil, imzo. Arizani 2 nusxada tayyorlang. Birini pensiya jamg'armasi xodimiga topshiring va ikkinchi nusxasini qabul qilinganligi haqidagi belgi. Imzo, sana, shtamp bilan o'zingizda saqlab qoling. Bu keyinchalik yuzaga kelishi mumkin bo'lgan har qanday tushunmovchiliklar yoki nizolarni hal qilishda sizning dalilingiz bo'ladi. 5-qadam, murojaatingizni kuzatib boring. Murojaatingiz qabul qilingandan so'ng uning ko'rib chiqish muddatlarini aniqlang. Odatda bu 15 yoki 30 kunni tashkil etadi. Agar belgilangan muddat ichida sizga javob kelmasa yoki arizangiz rad etilsa, rad etish sabablari yozilgan rasmiy javob talab qiling. Agar siz rad javobidan norozi bo'lsangiz, yuqori turuvchi tashkilotlarga, pensiya jamg'armasi viloyat yoki respublika boshqarmasiga yoki bevosita ijtimoiy himoya agentligiga shikoyat bilan murojaat qilish huquqingiz bor. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining virtual qabulxonasiga yoki xalq qabulxonalariga murojaat qilish ham samarali usul hisoblanadi.
Qadrli tomoshabinlar, aziz do'stlar, siz ko'rib turganingizdek, pensiyasi tirikchilik minimumidan past bo'lgan har bir fuqaro uchun davlat tomonidan kafolatlangan muhim imkoniyat mavjud. Bu shunchaki bir xizmat emas, balki sizning qonuniy huquqingizdir. Siz yillar davomida davlatimiz rivoji uchun mehnat qildingiz va endi davlat sizning minimal ehtiyojlaringizni qondirishga yordam berishi shart. Bu ma'lumotni e'tiborsiz qoldirmang. Bugun eshitganlaringizga amal qiling. O'zingizning huquqlaringizni biling va ulardan foydalanishdan cho'chimang. Bu video orqali biz sizning hayotingizni bir oz bo'lsa-da yaxshilashga intildik. Agar sizda savollar tug'ilgan bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Biz imkon qadar ularga javob berishga harakat qilamiz. Bu videoni yaqinlaringizga, do'stlaringizga, ayniqsa keksa yoshdagi qarindoshlaringizga yuboring. Ular ham bu muhim ma'lumotdan xabardor bo'lishsin. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizning qo'llab-quvvatlashingiz biz uchun juda qadrli. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha.